Xalq deputatları Nurota tuman kengashinin 31-ci sessiyasi bo'lib o'tdi. Unda viloyat hokimligi mutasaddilari, sektor rahbarlari, tumandagi korxona va tashkilotlar mas'ullari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdi. Kun tartibidagi masala, ya'ni tumanda 2021-ci yilda amalga oshirilgan ishlar yakuni va 2022-ci yilda ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishning ustuvor vazifalari yuzasidan tuman hokimi Umarbek Xalilov ma'ruza qildi. Tumanda joriy yilning 9 oy davomida sanoat mahsulotlarini ishlab chiqarish hajmi 107.3%ni, xalq iste'mol mollari 108.6%ni, qishloq xo'jaligi mahsulotlari esa 104.9%ni, qurilish ishlari 111%ni, chakana savdo aylanmasi 109.4%ni va xizmatlar hajmi esa 113.2%ni tashkil etishga erishildi. Yil yakuni bilan sanoat mahsulotlarini ishlab chiqarish hajmi 339 milliard so'm yoki 107.2%ga, xalq iste'moli mollari esa 273 milliard 500 million so'm yoki 107.6%ga, qishloq xo'jaligi mahsulotlari 1 trillion 299 million 600 ming so'mga yoki 106.5%ga, qurilish ishlari 313 milliard yoki 107.8%ga, chakana savdo aylanmasi 394.9 milliard so'm yoki 109.1%ga va xizmatlar hajmi esa 364 milliard so'm yoki 112.1%ga o'sishi ta'minlanadi. Ushbu natijalarga erishimizning negizida sanoat, qishloq xo'jaligi va xizmat ko'rsatish sohalarini rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilayotganligi muhim ahamiyat kasb etmoqda. Umarbek Xalilov o'z murojaatnomasida tumanda aholi bandligini ta'minlash, ijtimoiy-iqtisodiy sohalarda istiqbolli loyihalarni ishga tushirish bo'yicha joriy yilda amalga oshirilgan ishlar yuzasidan hisobot berdi. Jumladan, joriy yil boshida 2021-2023 yillarda tumanda qiymati 419.5 milliard so'mlik 128-ta sanoat, qishloq xo'jalik hamda xizmatlar sohasida loyihalarni amalga oshirish hisobiga 773 ta yangi ish o'rinlari tashkil etish bo'yicha dastur ishlab chiqilib, ijroga qaratilgan edi. Shundan 2021 yilda 170.6 milliard so'mlik 116 ta hududiy loyihalarni amalga oshirilishi natijasida 420 ta yangi ish o'rinlari yaratiladi. Dastur ijrosini ta'minlash uchun 114.9 milliard so'm kredit mablag'lari, 500 ming AQSh dollarida xorijiy kredit va 2.6 million dollar to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar o'zlashtirilishi rejalashtirilgan. Ma'lumki, Nurota tog' tizmalari turli madanlar, yer osti va yer usti boyliklari bilan boshqa hududlardan ajralib turadi. Albatta, undan samarali foydalanish bo'yicha ham bir qator yangi loyihalar amalga oshirildi va bu kabi keng ko'lamli islohotlar istiqbolda ham davom ettiriladi, dedi hokim. Misol uchun, qiymati 500 ming dollarlik to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar hisobiga amalga oshirilayotgan marmar va granit toshlarini chuqur qayta ishlashga ixtisoslashgan Besterson Group O'zbekiston-Tojikiston qo'shma korxonasi tomonidan zamonaviy uskunalar o'rnatilib, tayyor mahsulotni ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Joriy yilda amalga oshirilgan loyihalar hisobiga 50 milliard so'mlik ortiqcha mahsulotlar ishlab chiqarildi va xizmatlar ko'rsatish hamda byudjetga qo'shimcha 6.5 milliard so'mlik tushumlar tushishiga erishildi. Bundan tashqari, aholiga sifatli maishiy xizmat ko'rsatish va kichik biznesni rivojlantirish bo'yicha ham o'sish sur'atlariga erishilganligi qayd etildi. Tahlillarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, 2018-yil 1-yanvar holatiga tumanda faoliyat olib borayotgan kichik biznes subyektlar soni bor yo'g'i 755 tani tashkil etgan bo'lsa, 2021 yil 1-dekabrga kelib ularning soni qariyb 2 barobarga yoki bo'lmasa 1370 ikkitaga ko'paygan. Xususan, 2019 yilda 122 ta kichik biznes subyektlari yangitdan tashkil etilgan bo'lsa, 2021 yil 11 oy davomida 228 ta kichik biznes subyektlari faoliyati yo'lga qo'yilib, yangi korxonalar tashkil etish ko'rsatkichi qariyb 2 karaga ko'payganligini ko'rishimiz mumkin. Joriy yilning 11 oy davomida tijorat banklari tomonidan aholi tadbirkorligini rivojlantirishga qaratilgan dasturlar doirasida 2020 ta jismoniy va yuridik shaxslarga tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirish uchun 47.7 milliard so'mlik imtiyozli kreditlar mablag'lari ajratildi.
Tumanda eksportbop mahsulotlar yetishtirish bo'yicha amalga oshirilgan ishlar yuzasidan ma'lumot berildi. Xususan, 2021-yilda 3 million 562 ming AQSh dollari miqdordagi mahsulotlar eksport qilinishi rejalashtirilgan bo'lib, amalda 3 million 352 ming AQSh dollariga teng eksport amalga oshirildi. Bunda sanoat mahsulotlari 3 million 260 ming dollarini, meva sabzavot mahsulotlari esa 92 ming dollarini tashkil etdi. Tumanning eksport ko'rsatkichlari 2017-yilda 975 ming dollarni tashkil etgan bo'lsa, bugungi kunda kelib ushbu ko'rsatkich 3,5 karraga oshganligini ko'rishimiz mumkin. Shuningdek, tumanda ilm-fan, madaniyat va san'at, sport, turizm sohalarini rivojlantirish bo'yicha amalga oshirilgan ishlar, chekka hududlarda yashovchi aholiga qulay sharoit yaratish, obod qishloq va obod mahalla davlat dasturlari yuzasidan amalga oshirilgan ishlar deputatlarning muhokama markazida bo'ldi. Ko'rib chiqilgan masalalar yuzasidan deputatlar qaror qabul qilishdi.